Robloxligimiz bugungi videoda bilan birgalikda juda ham zo'r o'yinlar ko'rib turganlar, o'yinimiz juda ham zo'r va yerda Kepa Arrizabalaga turibdi bolalar. O'yinchilarni ko'ryapsizlar, futbolchilarni, Kalafiori olib ketdi uni. Obunachi, man ani olmayman, karta olmayman, karta olmayman, karta olmayman bolalar, bu g'irromchilikka kiradi. Короче, bolalar, bugungi videomizda biz bazamizni hammasini bolalar futbolchilar bilan to'ldirish kerak bo'lar ekan. Mani bazam qayerda? Kimniki bu? Mani bezim qani? Mani bolam bu. Bu kimni bezi? Bu mani bezimmi hozir? Bu mani bezim ekan. Ha, man 17 kalik. Ha, yo'q, 24 dollar ekan. 17 kam ekan debman. Man ketmasin. Короче, bola, biz mana shu bazalarimizga futbol komandasi qurishimiz kerak. Kimni komandasi zo'r bo'lsa, hozir mana shu 5 ta obunachimizni tiqilib yopti, obunachilar bor. 1 2 3 4 5 6 7 ta obunachimiz bilan birga o'ynayapti bolalar. Sizlar ham biz bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin men har kuni bolalar, har bitta videoda men рандомный 5 ta odamni videolarimni друзья qo'shaman va Telegram kanalimda har kuni 5 ta odamni qo'shaman. Shunday qilib har kuni 10 ta bolani друзья qo'shaman. Bolalar, sizlar ham друзья qo'shib, men bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, Telegram kanalimga va hamma pastdagi YouTube kanallarga obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go. Короче, bitta kuchaytirgan narsalarimiz bor ekan. Bu yerda hozir futbolchilarni mask kuchaytirish kerak ham. Короче, pullarni yig'amiz. Bu nima deyapti? Wrong position. Ah, wrong position bolalar. Buni o'zini pozitsiyasi bor. Bu hujumda o'ynaydi Niko Williams bolalar. Buni pullari bizga kelib turadi bolalar. 2800 2900 dollar pulim bor. Va bu yerda men mana bu yerda kuchaytiradigan narsalarim bor. Bu yerda Chempionlar Ligasi trofeylarini hisob qo'ysangiz, jahon chempionati turib mana shu hisob qo'yaman bolalar. Bu yerda hozir bizga rol bor ekan. Avtorol. Ha, o'zlarimiz rol qilar ekanmiz. Qani, oy, bizga keyin qanaqadir kartalar tushar ekan. Oy, Mateus 700 dollar. 200 dollardan beradimi bu hozir? Nunes? 7 dollardan berar ekan-ku. Menga bor tushganimiz. Qani, olib kel. 10x luck rollni bolalar biza nimaga olamiz? 36 Robuxga 10x luck roll sotib oldik bolalar. Ye. Ё-моё. Uy, 2 millionlik Iso, during avon. Fast roll bor ekan, fast roll. Hozir 63 Robux. Avto rollchi. Avto roll kerak emas. Free card, tekinga karta ber. Voy, tekinga Palmer berar ekan. Bermayapti-ku. Buni Olasiz. 54 Robuxga man icon oldim. Andrew Robertson. Voy, pulingizga qarang. 500 dollar. И? Vash. Voy. Shuncha Robuxga nima sotib oldik? Mayli bola, necha? Ishlamasa. Endi mana muslar tushyapti. Bola, qochib turinglar, man kuchaytirib olay, iltimos. Voy, even aylanib turmadingiz-ku. Ha, man aylantirish kerak. 10x luckda aylantirishim kerak man. И bir marta aylantirasan bundan тупой. Voy, voy, jinnilik bo'ldi bola. Короче, man ba'zan нормально, hatto 500 dollarlik Robertson bor, Liverpool yarim himoyachi, himoyachisi. Muslatib berar ekan pulni. Chap qanot himoyachisi ekan bolalar. Aka, eng sizdan zo'ri yo'q. Rahmat. O, spin bilan medal. Oy, medal 20 ta medal berdi. Tekinga spin berar ekan keyin, короче. VIP sotib olish 180 rubl. Eh, pulim yo'q-ku. Oy, menga karta berdi. 6000 dollar. Oy, oy, oy. 25 dollardan bergan. Rahmat, rahmat. Thank you, thank you, brother, thank you. Qani, aylantiraychi. Ey, bitta 32 Robuxga Ronaldo olsam bo'lmasmidi? E, bitta Robux. Yo'q, bola, Robux tashlab yubordim. Endi hozir ko'ramiz, Ronaldoni sotib olamiz. Ronaldo, Cristiano Ronaldo hujumga qo'yaman hozir. Ha, bitta Robux yetmay qolgan. Yo'q, va, yo'q. И? Nima? Qani xursand bo'lasan. Ay, man. E, rahmat. Salah. Ё-моё. Valla Salah. Salah. Oh my God. World Cup. 3000 dollardan beryapti. Ну, не deb tutdilar, astag'firullah. Nima bu? Bunyod Neymar. Neymar. Nima qarang, ne deb tutdi? Carlos Alberto. Mateus Nunesni beraman. Mateus Nunes beraman. 67 dollarga Bruno Fernandes. Ha, bo'ldi, mayli. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes bo'lsa, aka o'yin deyapti. Rahmat katta. 4 millionlik icon berdi bittasi. Mana qayerga qo'yiladi? Bu betga qo'yar ekan. Ё-моё. Nima? Jamoasi bilan futbol o'ynatdilar sizga. Yo'q-e? Futbol o'ynatdilar, qarang. Aa, Cristiano Ronaldo bor menda. 200 ming ataga. Man chiqdi qo'yan bildi. 200 dollar. Bro, sizga. Rahmat. Rahmat, rahmat. Yo'q. Ya, 3 millionlik icon qayerda otdi bular? Да, Van Basten. Ma bering. Striker valla. Ma bering. Van Basten qayerga qo'yamiz? Aytga qo'yaman. Ma bering. Nimani? Тупой o'zimchi. Manbaring suvda ko'ryapti-ku. Obunachilar so'ra, video ozmi debdi. Да, video. Aa, A, manbaring. Neymar! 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 Thank you, brother, thank you. Neymar, oh my yo, 800 ming dollar pulim bor. Bitta o'zlar bo'lar ekan, Speed. Rahmat katta. Manbar. Hadi qo'yib qo'yamiz. Neymar, bola, Speed oldim, men Speedni qaranglar, Speed o'ynashim Speed. Oh my yo. Bu yerda kuchli bo'lar ekan. Chemistry deyapti, kuchli kuchli bo'lar ekan, skill level. Yo'qol bu yerdan tez. Uyat bo'ladi. 10 k ga more pads. Ha, yangi narsani ochdilar ekan. Bu gap futbol o'ynaganda kerak bo'ladi, короче. Bu yerda pulni ko'paytirib beradigan qilib qo'yamiz. Ikki ball shu. Qanaqa qilib o'ynaydi, qanaqa qilib? Amir qanaqa qilib o'ynaydi futbol? Eng qimmat bilasiz menga aytaman. Bular o'ynab o'tiribdi ekan. Yutsang bilasan beramiz. Ha? Bu bodosini qarang, yo'q. Nima? Ha, mana komandam. Pozitsiya 4-4-2. Team name Beko Sigma, Team Icon. Ya rahmat. Grimaldo beryapti. Ammo zo'r brendlari bor, ha. Beryapti, emas bu тупой, kallangga. Futbol. Reverse qilishim mumkin ekan. Bitta common narsa berishim kerak futbolchi. Equip best eng zo'rlarni equip qilib oldim mana. Eng zo'rlarni equip qildik. Yaxshi, 1,5 million dollar pulim bor. Bu yerda yana kuchaytirib aylantiramiz. 300 dollarlik beryapti. Rahmat katta shunga ham. Qanaqada spin berdi, spinimiz bor ekan, ko'ramiz hozir. Trade Island. Spin, bitta spin bor ekan, day. Eng qimmatidan tush, eng qimmatidan. Yana bitta spin. 3 million dollar tushsa, borib yuboramiz keyin. Nima tushadi? Ikkita spin. Oy, yaxshi. Uchta spinim bo'ldi. Uchta spinim bor. Yana bitta spin tushdi. Endi nima tushdi? 85-yil Saka tushdi. Qani aytdi. Ikkita spin yana. Noyer tushib qolsa bormi 103 lik? Yo'qma, yo'q. Salah tushdi. Boyagi Salah mani spindan tushdi. Boyagi futbolchi. Voy бля. 500 ga dollar. Bunisi boshqa gap. Buni qara. Bu 22 million dollarlik Salahda. Voy bola, zo'rligini qaranglar. Reverse hozir. Reverse kirardik. Equip best deb bosamiz. Equip best. Mana common deb reverse qilib olamiz. Yo'q, qo'lini topsanmi? Oh, шустрый. Men senga Ronaldo подарка qilaman. Ye, Ronaldo bermoqchiman. Mana shuni beraymi? Yo'qot. Bermayman. Bermayman. Voy bilan ag'ay, bu yoqdan ketdik. Gol! Futbol o'ynaydi, конечно. Reverse qo'yapman. Turix fans, Epicga speed qo'shib yuboramiz. Neymar! Neymar reverse'ga. Mani hozir trade eshitmay yo'q bolalar. Qimmatroq narsa sotib olishim kerak. 350 ming dollar pulim bor. Cashni ko'paytirishimiz kerak, pulni soqqani. Qani? 4 millionlik Samuel Eto'o chiqdi. 2 millionlik Nasir bir narsa berdi menga. O'zi buni, mana o'zi buni biznes bir narsa bor ekan, bir aytib meni. Ashraf Hakimi! Ashraf Hakimi berdi menga. Ey, вообще ekan bola bor. Yomon daxli bilyaplarmi? Mana shuni trade qilaman. Nima dedi? Mana buni trade qilaman. Qaysingadir, Amir? Mana shuni iconni. Neymar. Neymar. Lekin debdimi? Neymar. Turib turibsan bu yerdan. Kuchaytirsa bo'lar ekan, ha? 450 ming dollar pulim bor. 2,5 million kerak ularni kuchaytirishga. Yo'qma, yo'q. Million? 200 ga. Mavardash arzon bo'lsa ham mayli. Rahmat. Nima? 4 million, 4 million dollar kerak menga. Hozir 1,5 million dollar pulim bor, ko'proq pul yig'ishim kerak. Shopda nima bor ekan? Shopda eksklyuziv Vini Junior bor ekan bu yerda 72 Robuxga Vini Junior. Bu yerda вообще bolalar spin aylantirsa bo'lar ekan. Qani nima tushadi? Nima tushadi? Nima tushadi? Bellingham. Bellingham. Arzon-ku bu. Arzon Bellingham. Arzon. Yana bitta aylantiramiz. Iltimos, Holland, iltimos, Holland, iltimos, Holland. Пожалуйста, iltimos, Holland bo'ldi, Holland. Yeah, McKennie. 3 million pul chiqdimi? Fu, мусор. Aha, 3 million. Короче, hozir 4 millionga icon olmoqchiman. Samuel Eto'o striker ekan. 4 million pulmi hali? Mani straykerim bor-ku, eng qizig'i. Ah, Ikkita straykerim bor nima mani. oldingiz? Strayker qayerda? Mayda strayker. Ha, Etonni olib qo'yaveramiz. Bu nima bu? Menda narsa yo'q-da, bolalar. Sakam bor. Bu bor, Voltka Bellingham bor. Mana hammasini beraman, bolalar, sizlarga. Olib qo'ymang uni. E, Liko Leys bermoqchiman yetti. Bo'ldi, mayli. Подарка boramiz. Man. Man qara, man shuncha narsa berdim, bu Rico Leys beryapti menga. Menda 4 million bor. Danmi? Yo'q, bular. Manga 4 million Samuel Eto'ni olmoqchiman. Qara, narsa. Uzoq qo'yaman bor. Qochib turinglar, Eto'ni olma. Qochasanmi sen? Eto'ni oldim. Eto. 4 millionim bor, братишка. Mayli, qo'yib qo'yaman. Oy, 2,5 ming dollardan beradi. Pickford, o. Mana shu kerak narsa edi lekin. E, rahmat. Mana shu lekin kerak edi. Pickford, Arrizabalagan o'rniga, Kepan o'rniga. Oy, oy, komanda вообще прям удар bo'ldi, bolalar. Pulimizni ko'paytirib bering, cash multiplier yoqib qo'yamiz. 4,5 x dan qilib beryapti pulimizni endi. Da, buni ochamiz yana. Oppa, keyin omadni qo'shamiz. Kontraktchi. Oy, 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 bo'ldi, menga nima tushganini qaranglar. 16 millionga Pirlo. 16 million pul yig'amizda hozir Pirlo olamiz, bolalar. Fernandes o'rniga man Palmerni qo'yib qo'yamiz. Puyol, berchi Puyolni. Carlos Puyol. Qanaqasini o'rniga qo'ysak bo'lar ekan buni, Puyolni? Voy, yaxshi. Men senga mana beraman. Ye, bu kim bu? Al. Trade, trade. Kimga trade tashlaymiz hozir? Keyin, короче, 94-level ekan o'zi. O'zi bu yana menga narsa beribdi. Xavi, Xavi. Nima, Ronaldo o'rniga Palmerni qo'yib qo'yamiz, qimmatroq beradi. 10 million pulimiz bor. Давай, trade bilan bittasiga подарка qilib yuboraman. Eng overali kamga. Aling. Yo'q, qani? Obunachi. Kezmenga berib yuboramiz hozir. Mana narsalarni. Event boshlandimi? Давай. Let's go. Men roziman. Давай, давай. Oo. Obunachiga bermoqchiman. Давай, Kezmen. Давай, men roziman. Давай, bosinglar. Давай. 4 dollar ketadi mana shu menga. 3 2 1 0 bo'ldi. Trade qildik. Asmirli o'yinga kiring, iltimos. Hop. И man nima? Nima spin qildim? 16 million deb Pirloni olmoqchi edim. Yo'q. Nima? Spidan qolgan. Ay, bola, man Pirloni olmoqchi edim. Uni spin, respin qilib yuboribman. Mayli, necha nechasi. Messi tushib bersa ham shuni ketidan. Pulim hozir yetardi-da, Pirloga olardim Pirloni. Dahshat edi Pirlo. Qo'lim bor. Aling. 3 millionlik icon berdi, yo'q. 16 millionlikni Nima olgandim, ha. Ikkinchi yerda o'ynay, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi, o'ynaymiz. Bolalar, короче, bu ana Pirloni yo'qotib qo'ygandan keyin menga нормально tushgan. 2 soatdan beri aylantirib o'tiribman uni. To'rttalasini. 2 soatdan beri aylantiraman. Да, yana bitta aylantiraman, mana shundan tushmasa lekin нормальный si bilmadim, bolalar. Pulim ham tugab qanday? 1,5 millionlik icon. Bu kim? Rafael Leao ekan, bolalar. Короче, pullarimiz состав ni ko'ramiz, qaranglar. Darvozada bizada Pickford, bizada защитник da Robertson, Hakimi, Carlos Puyol, Alberto, Carlos Alberto bolalar, Eto bor bizada, Javi, Xavi, Javi Van Basten, Palmer bolalar, hujumda ikkita Salah, ko'ryapsizlarmi, bolalar? 4,5 million dollar pulim bor. Yana bitta aylantirib ko'ramiz. Omadimiz sinab qolib, нормально agar balkim нормально futbolchilarimiz. Voy, o'zi bunaqa menga 2 millionga narsa beribdi. E, rahmat katta. Hop, aylantiramiz. Yo'q, o'zi bunaqa lekin ko'p ekan. Nik shunaqa ekan bo'lsa kunayotganim yo'q lekin bo'ldi. Oppa, e, rahmat, rahmat. От души, от души, душевно душу. Yo, короче, bola, shu joyda videoni tugatamiz, bola, videoga like bosgan, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Har doim agar bu videoda 1000 ta like yig'ilsa, albatta bu o'yinni ikkinchisini chiqaraman. Kanallarga, pastdagi kanallarni hammasiga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyinda ko'rishguncha, xayr.